Bugungi videomizda qurilishlarimizga ishlatiladigan har xil turdagi assortiment мешалка larimizni video обзор ini qilib beramiz. Заводской бетономешалка larimizda ikki xil, uch xil assortiment turlari bor. Bularimizni ko'rsatib o'tadigan bo'lsam, birinchidagi aravachali, bemalol o'zidan orqadan motorlari qo'yilgan, 220 ga ishlaydi. Joyida turib loylarimizni tayyorlab, bemalol quyadigan joylaringga to'kib kelishlaring mumkin. Yetalash qulay va ancha zo'r. Endi bunimizda самоделка sifat qilib ishlab chiqarilgani bor, lekin bunimiz заводской. Bunimizni materiali konteynerimizni materialidan qilingan, ya'ni ko'pchilik so'rashadi, nimaga unda yengil deydi. Chunki konteynerni temiriga yaxshilab ishlov berib, keyin ishlab chiqarilgan, akalar. Ishlashiga 6 oy kafolatiga garantiya beriladi, akalar. Endi bunimizni litri 180 litrdan boshlanadi. 180, 200 litrli va 220 litrli va boshqa turdagisi bor. 200 litrlining motori jinni kattaroq bo'ladi, оборот i jinni tezroq bo'ladi. Ya'ni oddiy qilib tushuntirganda, bunga 7 kurak, 8 kurak loy tayyorlaydigan bo'lsalaring, bunga 8 ta, 9 ta solinaveradi. Litri shuning uchun kattaroq, motori jinni baquvvat bo'ladi. 220si ham xuddi shunday bo'ladi. Endi мешалка larimiz yangicha turdagilari kelgan. Eng kichkinasi 200 litrdan boshlanadi. 200 litr, 230 litr va 250 litr. Bunimizda faqat betonga ishlatish shart emas, akalar. Meva quritgani ishlatsalaring bo'ladi. Dehqon akalarimizga, chorvalarga yem aralashtirgani ishlatsalaring bo'ladi. Bu мешалка larimizga nisbatan yangilari kelgan, motori kattaroq bo'ladi. Объем shuning uchun kattaroq. Eng kichkinasi 200 litr. 200 litrlisi ham ancha katta объем da oladi, akalar. Bemalol narxlari eng arzon narxlarda qilib chiqarilgan.